Mana bugun biz ochiq havoga chiqdik. Mana bu akani yurishlarini daraxt tagida. Nima ish qilyapti endi o'sha bola? Qayerga ketyapsan? Bu yoqqa. Tez kel. Shishgan. Aha. Daraxt tagida nima bor shunga? O'tlarni yulib beryapti. Qanday yaxshi. Ana mazza qilyapti. Bu yoqda qolganlar maza qilyapti. Mana opalar. Oyi, mana nima deydi? Bayla gullar ochiladi. Bayla gullar ochildi. Ularni hamma ana nima deydi? She'r desam bo'ladimi? Voy. O'tirishini qaranglar. Mana O'tir. Ana o'tirsam. O'tir va. Mana mana soyaga o'tir. Yo'q. Mazza. Yam-yashil огород topib olishdi bular. Bular voy tavba. O'ynama Muhammad Qodir. O'ynama. No, no, no. Muhammad Qodir. Voy, mazza qilyapti. Qayerga ketadi kim? Shu daraxtga chiqsam ekan. Chiqa olmaysanmi? Chiqa olmaysan. Ha, gaplashyapti daraxt bilan. Oyi, men she'r aytib bering. Bahor. Bahorlar ochilib, gullar ochilib, lolalar va boychechaklar juda juda ko'p gullar. Ular bulutlar issiq kunlarga va qadirgochlar uchib kirardi. Daraxtlar, gullar ochilib, ularni hamma top-toza. She'r avtori Zuhra. Sanamit baharning ilkisi. Bahorlarni ochilib, boychechaklar ochilib, lolalar, boychechaklar, hamma gullar sayladi. Qadirg'ochlar uchib keladi, bulutlar op-qora. U yerda hamma dunyo daraxtlar gullaydi. Chiroyli gullar, kamalaklar ochilib, chaqmoqlar yozilib, keyin tomchi tomchilab, keyin ular havolardan quyosh chiqib turib dunyo. Lolalar ochilib, boyga-varrak uchirib, sumalaklar pishirib, hamma dunyo sumalak Navruz. Navruz bayram muborak bo'lsin. Rahmat, bo'l. Endi sen. Siz nima deysiz? Bahorlarli, kunlarli, yoshlarli. Hamma kaparila o'tkizdilar, daraxtlar gulladi. Chiqdi. Ha. Men so'z aytib beraman. Yong'inlarni yonadi. Mana men maza qilyapman. Lalaklar. Botika bo'ldi. Hammasi kaparila o'tkazdi. Молодцы. Turnalar gullarib, gullar daraxtlar ochilib, Hamma dunyo sumalak yeb qo'ydi yalagan. Tili bilan mishi shirin, shirinlarni oqiri. O'tlarni chiroyli bo'lib, Navruz bayram bo'ladi. Bolalar va Navruzda o'ynadi arqonda hammalar bu onalarimizni bayram Navruz bayramimiz bilan tabriklaymiz. Oxirida o'xshatyapti. 8-martni endi qilamiz. Onalar bayrami har doim xursand bo'lib, gullarni olib kelib, berib, hammalarga xursand qilib, hamma yoqdan yaslab, hamma yoqdan 8-marta muborak bo'lsin onajonlar bayrami. Rahmat. Bo'ldi. Shu bilan tugadi mana. Maza qilyapti bu bola. Turpa o'ynab. Shunaqa maza qilyapti. Ikki bas. Asablar tinchlanyapti shu bolani. Shu bolada asab nima qilsin deydi. Mazza qilyapti. Qo'l motorikasiga juda ham foydali. Mana shu qum toshlayamchi. Ketdik va uyga, tobga ketdik. Bo'ldi, safarimiz qaridi. Ana doda, ketdimi? Qayerga? Men tushmadim-ku. Oga.